Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Spark avtomobili kelgan, 180 mingda yurgan. Mufta diskalar juda ham ayanchli holatga kelib qolibdi. Diskasi umuman qolmay ketgan. Egalari ko'p yurgandan маховик ni ham bir qilib tashlabdilar. Маховик ni shildirib, чётко qilib taxlatib qo'yganmiz. Bunga biza original Valeo firmadan mufta diska и Valeo корзинка larini bosib beryapmiz. Akalar, hozirgi kunda eng mufta diskani zo'ri Valeo firma bo'ladi. Nimaga desanglar, GM zavoddan ham Valeo firmani mufta diskasini qo'yapmiz. Biz ham o'shanaqa firmadan qo'yib beryapmiz. Kimga xuddi shunaqa original va sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimizga murojaat qilinglar. Ishlar zo'r va a'lo darajada bitkazib beramiz. Sizlardan ishonch, bizdan sifat. Joninglar sog'. Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Spark avtomobili kelgan, 180 mingda yurgan. Mufta diskalar juda ham ayanchli holatga kelib qolibdi. Diskasi umuman qolmay ketgan. Egalari ko'p yurgandan маховик ni ham bir qilib tashlabdilar. Маховик ni shildirib, чётко qilib taxlatib qo'yganmiz. Bunga biza original Valeo firmadan mufta diska и Valeo корзинка larini bosib beryapmiz. Akalar, hozirgi kunda eng mufta diskani zo'ri Valeo firma bo'ladi. Nimaga desanglar, GM zavoddan ham Valeo firmani mufta diskasini qo'yapmiz. Biz ham o'shanaqa firmadan qo'yib beryapmiz. Kimga xuddi shunaqa original va sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimizga murojaat qilinglar. Ishlar zo'r va a'lo darajada bitkazib beramiz. Sizlardan ishonch, bizdan sifat. Joninglar sog'.